Mana kelinglar. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Keling, kecha uzib kelganman kecha. 10 mingga to'rtta, 5 mingga ikkita opa. Qorin to'q qiladi, bosh og'rida yo'q qiladi, miyani pishlatadi, kallani ishlatadi, odam nesha turadi, yeganni tishiga, yemaganni tushiga kiradi. Keling. Ha, qizim. Keling aka. Karam qilib ketdi. G'iyosini siqilib ketdi. Kelinglar. Chunki g'isht tosh keladi, yo'qotish kerak ekan, ko'chadan g'isht. Qalaysiz? Bo'ladi sekin. Bitta chiroylisidan bering, go'zalidan. Eng go'zallari sizlar uchun. Ko'zini topdingiz. Mehnatsevar xalqimiz uchun daladan dasturxongacha kelinglar. Voy, молодец. Instagramda ko'ravermay, hech aqlim. Karam siqilib ketdi, Karam siqilib ketdi, egasi siqilib ketdi. Jon ekan. Qo'lamizmi aka? Kattaroq paket bermadim. Ukam, o'zim Qora paket, qora paket bonus. Kelinglar, bu Qatag'ondan kelganlar, karam tekin bo'lib ketdi, ammo kelaveringlar, sal kam tekin. Assalomu alaykum. Zafar aka, tuzukmisiz? Zafar aka karamni olib turaveradi, Zafar aka. Assalomu alaykum. Kelinglar, karam olinglar, karam. Keling aka. Hop aka, bo'pti. 10 mingga to'rtta. Karamni uyga borib qozon qatab karam go'sht ichiga go'shtdan qo'sh. Kelinim o'ng qo'lim, kelinim o'ng qo'lim deb qo'yasiz. Solaymi ikkita? Qo'lini berib keting, bo'lmasa qarab turaman. Keling, kecha o'zim kelganman kecha.